aqidadagi poklik ahli sunna val jamoaning aqidasidagi poklik hisoblanadi ya'ni motridiy ash'ariylik tushunchalari aqidani poklaydi aqidani poklaydi undan tashqari biz endi islom poklik dini deganda badaniy poklik haqida ham e'tibor qaratishimiz kerak bu gapni gapirishimga sabab uh, ko'p odamlardan taklif bor tavsiya bor va o'zimiz ko'rib turgan holatlar bor albatta bizni millatimizda qadimdan islom madaniyati bilan yo'g'rilgan islom madaniyati bizning xalqimizni ichidagi urf odatlariga singib ketganligidan xalqimiz poklikka juda katta e'tibor beradi din nazofatdir nazofat poklikdir alloh taolo o'zi pokdir poklikni sevadi alloh subhanava taolo e, musulmon insonlarga namoz o'qish paytlarida joylarini pok bo'lishligini badanlarining pok bo'lishligini kiyimlarining pok bo'lishligini talab qildi poklik shu darajada etiro e'tiborga olindi tahorat qilgandan keyin nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ba'zi duolar vorid bo'lgan nabiy alayhissalotu vassalom aytadilarki loh parvardigoro bizni tavba qiluvchilardan va bizni pokiza bo'luvchilardan qilgin derdilar mutatohirin poklanganlardan xoh u ruhiy ma'naviy aqidasi pok bo'lsin xoh badani pok bo'lsin bu ma'noda birodarlar e'tibor qaratishimiz kerak man hindiston safarida bo'lib keldim hindiston safarida hindistonning yutuq jihatlarini e, gapirishdan tashqari E, u joyda bo'lgan musulmonlarga bo'lgan ba'zi e, urinishlarni e, tanqid qilaman man bunaqa e, zulm narsalariga hech qachon e, tarafkash bo'lmaymiz lekin man poklik jihatida bir narsaga e'tiborni tortmoqchiman e, ko'chalarda axlatlar odamlarning poklikka bo'lgan e'tiborlarini nol darajada ekanligi deyarli bu narsa mutlaqo tashlab qo'yilganligi achinarli darajada bizni xalqimizda alhamdulillahi robbil alamin bunga o'xshagan masalalarda juda katta oldindamiz biz ko'pincha e, noto'g'ri ta'limotni targ'ib qilmoqchi bo'lgan odamlar avvalo millatni kamsitish bilan gap boshlashadi masalan hizbit tahrir nima deydi bizni ummat xor bo'ldidan boshlaydi havorishlar nima deydi xor bo'lib ketdik boshlaydi asli e, surishtirsangiz islom ummati hech qachon xor bo'lmaydi islom ummati quvsa ham qochsa ham aziz payg'ambar alayhissalotu vassalom islom ummatining xor bo'lishligiga mutlaqo yo'l yo'qligini aytganlar lekin adashgan toifalar o'zlarining siyosiy maqsadlariga odamlarni jalb qilish uchun bir joyda e, yalangoyoq qolib ketgan bir ayolni yoki bir joyda portlab ketgan bir uyni ko'rsatib mana xor bo'lib ketdik deyishaveradi vaholanki surishtirsangiz shu gapni tarqatayotganlar o'zlari qilgan bo'ladi o'sha şey ishni o'shalar sabab bo'layotgan bo'ladi e, biz bu ma'noda e, biroz bag'rimizni ko'tarishimiz kerak poklik jihatidan albatta e, ko'p yutuqlarimiz bor lekin bee'tibor qilmasligimiz kerak nima uchun bugungi kunda vabo dunyo bo'yicha tarqayapti dunyo bo'yicha the guardin degan e, gazetada o'nga yaqin mamlakatni ro'yxati berildi shu eng go'zal mamlakatlar ro'yxati va unaqa bu tojdor virus tarqamagan mamlakatlar ro'yxati shu ro'yxatda biz bormiz o'zbekiston eng go'zal yurtlar mamlakatlardan va o'sha nopoklik e, yuzasidan tarqayotgan e, tojdor virus alhamdulillah robbil alamin o'zbekistonda yo'q yana undan tashqari bir narsaga e'tibor qaratishyapti asosan asosan ikki qo'l va og'iz burun va oyoqlar yuvilgan bo'lishligi kuniga har doim yuvishlik bu virusdan saqlanishlikdagi eng katta omil ekanligini aytishyapti e'tibor bering ikkita qo'lingizni yuvishingiz kerak qo'l yuvishni ham ko'rsatib qo'yishibdi yozib qo'yishgan qo'lni yuvganda qo'llarni orasini hilol qilishni ham ko'rsatib qo'yishdi mana qo'llarni orasini xilol qiling debdi keyin tirnoqlarni orasini qo'lga suv olib manaqa qiling debdi hidoya sharifda tirnoq olgandan keyin qo'lga suv olib turib qo'lni tirnoqlari bilan o'sha suvni ishqalashlik aytilgan hidoya sharifda aytilgan islom fiqida bor bu biz bunga ahamiyat qarataylik birodarlar eronda tarqayapti judayam eronliklar oyog'ini yumaydi eronliklar oyog'ini yumaydi paypog'iga mahs tortayotgan birodarlarim ko'zingizni oching islom shariatini o'yin qilmang islom shariatida de yuk degan joyni yuving shariatning istisnosiz bo'lgan dalillarga amal qiling mana shu vaziyatlarda biz bunday vabolardan inshaalloh robbil alamin qutulamiz yuzimizni qo'limizni oyoqlarimizni doimiy suratda yup yurishligimiz bizni shariatimizda poklik deyiladi o'zbek tiliga e, ya'ni assimlyatsiya bo'lib ketgan narsalardan biri tahorat deyiladi tahorat arabcha so'z tohirdan olingan poklik bu poklikka amal qilishimiz kerak undan tashqari birodarlar yana o'rni kelganda aytay mana janubiy koreyadan yoki boshqa mamlakatlardan o'zbekistonga e, kelishi kerak bo'lgan shunaqangi tojdor virus tarqagan yurtlardan chiqib ketmaslik haqida gapirilganda nima qilaylik deyayotganlariga yana takror aytamiz birodarlar o'zingizni ehtiyot qiling imom shofiiy rahimaullohdan bir asar rivoyat qilingan vabodan saqlanishlikda tasbehdan ko'ra foydali narsa ko'rmadim deganlar tasbeh subhanalloh o'zi subhanalloh poklikka aloqador narsa zikr subhanalloh degani olloh poklab pəq... yod qilaman degani allohni poklab yod qilishlikda nima natija kelib chiqadi o'zimizni pok tutishlik natijasi kelib chiqadi o'zimizni pok tutishligimiz uchun subhanalloh eng katta vobodan himoya e, vositasi albatta zikr o'z o'rnida lekin u taqozo qilgan amallarga ham biz bo'yinsunishimiz kerak har doim tahoratda yuring birodar qilgan zikringiz ibodatingiz fikrlaringiz savob bo'ladi har doim tahoratda yuring tahorat musulmon insonning qo'rg'oni va albatta qalbimizni ham zikrga moyil qilib doim zikrga mashg'ul qilishimiz kerak o'sha chetdan e, kelayotgan birodarlarimiz albatta albatta karantin e, hodisasini amal qiling o'n to'rt kun deyapti o'n to'rt kunda bilinadi e, bu muolajalarga o'zingiz qatnang xalq uchun millat uchun shunda manfaat bo'ladi uyg'onish fasli boshlandi bahor ko'chalarni ozoda tutishlikka ki, harakat qilishimiz kerak hammamiz hamma birdek man juda ko'p e, e'tibor berganman bir yaqin tanishlarimni mashinasiga o'tirsam markabiga mashinasida o'sha e, simechka po'chog'i yoki shunga o'xshagan narsalar uchun bir paket qilib qo'ygan bo'lsa shu birodarlarimga doim tashakkur aytaman man hech qachon axlatni ko'chaga tashlamang iymonning eng kichik sho'basi amatatul am amatamu hadis sharifda kelgan musulmonlar yo'llaridan aziyatni ketqazish bu axlat tashamaslik, tashashlikni ziddi ya'ni axlat bo'lsa axlatni bekitib ketishlik ko'chalarni ozoda tutaylik va e, o'zimizni ham pokiza tutaylik va mana hozir ba'zi birodarlarimiz pokiza insonlar degan e, ya'ni flash mob undan tashqari shunaqangi e, bir tashviqot targ'ibot ishlari olib borishyapti şey ko'cha shupuruvchilar ko'cha tozalovchilarga qahva berish bir biridan non berish shunga o'xshagan shirinlik berish shunaqa ishlarni qilishyapti bu ham shu poklikka bo'lgan urinishlikda bir hissa e, qo'shilgan ishlardan hisoblanadi birodarlar bunga astoydil birlashaylik butun ummat butun millat poklikka bir yoqadan bosh chiqarib bir jihatga intilsa inshaalloh mamlakat e, bunday vabolardan muhofaza qilingan yani, bo'ladi